Pitbull iti bo'riga qarshi. Agar bu jangovar it bo'ri bilan to'qnash kelsa, ulardan qaysi biri g'olib kelishi haqidagi savol ko'pchilikni qiziqtirgan. Keling, bugun ushbu savolga javob topishga urinib ko'ramiz. Salom do'stlar. Siz hammaga qiziq kanaldasiz. Bo'rilar va itlarning pitbull deb atalgan turi o'zaro jang qilsa, ularni qaysi biri g'alabaga loyiqroq ekanligini bugun rolikda biz siz bilan topishga urinib ko'ramiz. Keling do'stlar, roligimiz avvalida pitbull itlari haqida sizga qisqacha ma'lumotlar beramiz. Bu itlar insonlar tomonidan 300 yillar oldin Angliyada itlar jangi rivojlangan davrlarda bulldog va terrier zotlarini qo'shish natijasida paydo qilingan. Va ushbu itlarga bull and terrier, ya'ni bulldog va terrier degan nom berilgan. İtlarga ajdodlari bulldoglardan kuchli jag'lar va juda muskulli qomat o'tgan. Terrier parodasidan esa chaqqonlik, jahldorlik, qo'rqmaslik va shijoat hozirgi pitbullda mujassam bo'lgan. Tabiiyki, bu itlardan itlar jangida ko'proq foydalanilgan. 1835-yilda Angliyada itlar jangi taqiqlangach, ushbu turdagi itlar boshqa jangchi itlar turlari kabi noqonuniy hisoblandi. 19-asr yarmiga kelib esa pitbullar Amerikada paydo bo'la boshladi. Amerikada ushbu itlar juda tez tanilib, u yerda amerikanski pitbull terrier nomini olishdi. Pitbull juda kuchli, o'rta bo'yli it, ammo bo'rilar ham o'zining vahshiy, kuchli, chaqqon va eng muhimi juda aqlli yirtqichligi bilan tarixdan hozirgi kungacha insoniyatga juda yaxshi tanish hayvonlar. Xo'sh, bu ikki tabiatan o'zining jang strategiyasiga ega bo'lgan mahluqlar to'qnash kelsa, ularning qaysi biri kuchliroq keladi? Jonivorlarning qaysi biri kuchliroq ekanini bilish uchun keling oldin faktlarga yuzlansak. Bo'rilar ancha katta jonivorlar. Bo'rilarning yiriklari 90 kg vazngacha bo'lishi mumkin ekan. O'rtacha esa ularning vazni 50 kg'dan 70 kg'gacha bo'ladi. Va ushbu tabiat vahshiylarining tezligi soatiga 65 km'gacha bo'lib, qoziq tishlarining uzunligi 4 cm'gacha bo'ladi. Bo'rilarning tishlash kuchi esa santimetr kvadratiga 300 kg og'irlik bosar ekan. Yana bu jonivorlarning uzun va qalin jullari ularni raqibidan juda yaxshi himoya qila oladi. Pitbullar, bu itlarning eng yiriklari 36 kg'gacha bo'lib, ularning o'rtacha vazni esa 16 kg'dan 27 kg'gachadir. Bu itlarning tezligi soatiga 45 km. Tishlash kuchi esa santimetr kvadratiga 126 kg'ni tashkil etadi. Bo'rilardan farqli o'laroq, pitbullar juda kalta jun bilan qoplangan bo'lib, ularni juni raqibidan aslo himoya qila olmaydi. Do'stlar, o'zingiz guvoh, kuchlar tengligida bo'rilar raqibidan anchagina ustunroq. Jang san'ati va intellektuallik. Ming yillar davomida tabiat bo'rilarni o'z bag'rida juda kuchli, epchil jangchi qilib tarbiyalagan. Hozirgi kungacha esa ularning eng vahshiylari va ayyorlarigina yashab qolishgan. Qolganlarini esa tabiat ayab o'tirmagan. Bo'rilarning hayoti juda qiyin. Ular doimo yashash uchun kurashishga va ov qilishga majbur. Ular sabab bo'rilar juda puxta tayyorlangan jangchi va ovchilardir. Yana shuni aytib o'tishimiz kerakki, bu tabiat vahshiylari juda yaxshi bilishadi raqibini qayeriga qachon hamla qilishni. Bo'rilarning yana bir jihati, ular jangga raqibini o'ldirish uchungina kirishadi. Tabiatan olganda, pitbull ham mohir jangchi va u qo'rquv bilmas it. Pitbull qo'lchiq jangni yaxshi ko'radi. Ya'ni bo'riga o'xshab ayyor emas, to'g'ridan-to'g'ri hujumga o'tadi. Bu esa unga bo'ridek ayyor hayvon bilan jangda pand berishi aniq. Pitbullarning tezligi va jangdagi mahorati juda yaxshi rivojlangan. Bunga shubha qilmasak ham bo'ladi, chunki bu itlar aynan jang uchun yaratilgan. Ammo bo'rilar o'zining ayyorligi va jang san'ati bilan ulardan biroz ustunroq ekan. Demak do'stlar, 2-chi raundda ham o'zining ayyorligi bilan bo'rilar ustun keladi. Endi esa taktikalarni tenglashtirsak. Bo'rilar tabiatan o'ta ayyor va ehtiyotkor jonivorlar. Ular ovda juda ko'p taktikalardan foydalanishadi. Ularning asosiy qurollari esa jangda ham ovda ham ularning og'zidagi katta tishlari. Bo'rilar ochiq maydonda kamdan-kam jang qiladi. Shu sabab bo'ri pitbull bilan ochiq yerda jang qilishi bu juda mushkul. Chunki ular ayyor va ehtiyotkor bo'lib, raqibiga qulay sharoitda
asla ham jang qilishmaydi. Buning sababi yovvoyi tabiatda har qanday olingan kichik jarohat ham o'z ta'sirini ko'rsatadi. Jarohat natijasida bo'ri ochlikdan o'lishi yoki boshqa bir yirik jonivorga o'lja bo'lishi mumkin. Buni bu jonivorlar juda yaxshi tushunadi. Shu sababdan ham ular kamdan-kam tavakkal qilishadi. Shu sababdan bo'rilar bo'layotgan jangda agar g'alabaga ko'zi yetmasa, sharmandali qochishni o'zlariga ma'qul deb bilishadi. Pitbullarga esa buning aslo ahamiyati yo'q. Chunki ular jangchi itlar bo'lganligi uchun ular joy yoki sharoit tanlab o'tirmaydi. Har qanday joyda darrov hamlaga o'tishadi. Bu ham ularga bo'ridek ayyor jonivor bilan jangda juda pand berishi mumkin. Chunki bo'rilar odatda pitbullar itlar jangida yanchib tashlaydigan itlardan juda katta farq qiladi. Ular ayyor va hushyor raqibdir. Demak do'stlar, 3-chi raundni ham bo'rilar o'z foydasiga hal qilishadi. Do'stlar, o'zingiz guvoh bo'lganingizdek, bugungi biz to'plagan 3 raundlik faktlarning hammasida bo'rilarning qo'li baland keldi. Albatta, kasalman yoki tutqunlikdagi yoki kichik bo'rilarni pitbull laqabli itlar yenga olishi mumkin. Lekin yovvoyi haqiqiy bo'rini yengish imkoniyati bu jangchi itlarda yo'q, do'stlar. So'zimiz albatta isboti bilan. Yaqin tarixda Qozog'istonlik ovchilar tomonidan qo'lga olingan bo'rini juda kuchli, o'z hududini chempioni hisoblangan pitbull bilan jangga qo'yishni qaror qilishdi. Bo'rining ham yoshi taxminan 5 yoshlarda bo'lib, u ham ayni kuchga to'lgan davrida edi. Jang boshida olomondan qo'rqgan bo'ri orqaga tus bo'lib, jangdan ketmoqchi bo'ldi. Bundan foydalangan chempion esa orqadan hamla qilib, uni bo'ynidan tishlashga muvaffaq bo'ldi. Atrofda yig'ilgan olomon pitbullning mahoratini ko'rib, uni g'alabasiga shubha qilmagan bir vaqtda bo'ri jahillangan holda bir zarbadayoq osongina pitbullni og'darib, uni bo'ynidan tishlashga muvaffaq bo'ldi. Bo'rining jangdagi mohirligini ko'rib, hayratdan yoqa ushlagan tomoshabinlarning birining aytishi bo'yicha, pitbullning hattoki qimirlashga ham holi qolmasdan xirillab qolganini ko'rgan uning xo'jayini kelib uni qutqarib olgan. Mana do'stlar, bu voqea ham pitbull itlari agar bo'ri sog'lom va navqiron bo'lsa, uni yengishga aslo imkoniyati yo'qligiga bitta misol bo'la oladi. Do'stlar, agar siz bo'rilar haqida yanada ko'proq bilishni istasangiz, ushbu videoyimiz ham aynan siz uchun. Marhamat, bu jonivorlar haqida ko'proq bilib oling deb siz bilan xayrlashamiz. Albatta, hammaga qiziqni kuzatib boring. Chunki siz bilmagan, ammo bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda.